Hürmetli vatandaşlar, bugünkü leksiyalarımızı başlayımız. Leksiyada sizi Gazi Roze, Washington'dan sözleyimiz. Bugünkü slağa 2020 yıl 6. ayının 17. günü haftaki seyşembe. Hürmetli vatandaş, bugünkü vaziyetten aytqandı bugün uçuda aeroplandı Amerika Qo'shma Shtatlarining davlat islohoti Mike Pompeo Havo shtati Honolulu shahrida Jungo tashqi ishlar diplomatiyaga mas'ul yuqori darajalik amaldori Yang Jiechi bilan ko'rishdi. Biz bugun shuning munosabat sizlarga leksiya so'zlaymiz. Ondan keyin ikkinchi bir vaziyat. Navbatda hozir Amerika ovozi radiosining sobiq boshlig'i Bennett Amanda Amerika ovozi radiosiga boshliqlikdan va uning muavini qo'shilib boshliq bo'lishdan iste'fo berdi. Vatandaşlar, bu bir o'zgarish Amerika Qo'shma Shtatlarida mushu matbuotga oid. Hozir prezident Trampning siyosiyligi aniqlik ro'shanlashib kelayotgan bir davrda bu bir yangilik, bu bir vaziyat. Hurmatli vatandash, endi sizlarga so'zlaydigan leksiyamizning mavzulari mundaq. Amerika Qo'shma Shtatlari davlat ishlar kotibi Mike Pompeo va Jungoning diplomati Yang Jiechi bilan Havoyda uchrashdi. Shangang masalasi va harbiy tayyorliklarni tizginlash masalasi bo'yicha suhbat o'tkazildi. Mavzuli xabar Amerika ovozining Xitoy tili programmasida 6. ayning 16. kuni angladi. Xabar mundaq boshlandi. Washington Jungo matbuotlari Amerika qarshi tashviqot elib berishni kuchaytirib, ikki davlat munosabati jiddiylashayotgan bir paytda Amerika va Jungoning yuqori darajalik diplomatlari haftaning 3. kuni, yana 6. ayning 17. kuni Amerikaning Havoy shtati poytaxti Honoluluda ko'rishadigan bo'ldi. Ko'rishish maxfiy elib berildi. Davlat ishlar kotibi Mike Pompeo va Jungo siyosiy byurosining hay'ati Yang Jiechi bir kun suhbat o'tkazdi. Bu suhbat 6. ayning 22. kuni Avstriyaning poytaxti Viyana shahrida o'tkaziladigan Amerika Rossiya harbiy tayyorliklarini tizginlash to'g'risidagi suhbatdan bir kun burun yoki 2 kun burun o'tkaziladigan suhbat bo'lib hisoblanadi. Amerika Honolulu suhbatida Jungoning Viyana suhbatiga 3. taraf bo'lib qatnashishini chaqiriq qilishi mumkin. Diplomatiya ishlardan xabardor bir nafar diplomat Amerika ovoziga mundaq ko'rsatdi. Suhbat o'tkazish talabini Jungo tarafi o'tirg'a qo'ydi. Beijing amaldorlari Amerikada yuz bergan namoyishdan foydalanib, Prezident Trump hukumatini tanqid qilib, Jungo Shangangda yuz bergan demokratik qarshilik ko'rsatish harakatini bostirganda Amerika Qo'shma Shtatlari qo'sh o'lcham qo'llandi dedi. Anglashlarga qaraganda Amerikaning bu qatimqi ko'rishga qiziqishi yo'q edi. Hurmatli Jungolar qapandilar, qo'sh o'lcham deysizlar. Sizlar Amerikada yuz bergan namoyishga qanday o'lcham qo'llandinglar? Masalan, Amerika Qo'shma Shtatlarini irqchilik bilan tanqid qildinglar, shundaqmi Jungolar qapandilar? Hozir 3 million Uyg'ur sizlarning jazolash lageringlar, yig'ib olish lageringlar yetyapti. Bu irqchilikmi nima? Balki irqchilik degan bu so'zga qayta ta'bir berishga to'g'ri kelamdi qandaq? Bir Jungolikning irqchilik qilishi bu aqlga sig'maydigan bir ish. Amerikadagi irqchilik masalasi, biz o'ylaymizki Amerikada qonun bor.
qonun bir taraf qiladi. Jungoda irqchilik masalasi nima bor? Bostirish bilan bir taraf qiladi. Shunga sizlar Amerikani qo'sh o'lcham qo'llandi demay, o'zinglar qo'llangan qo'sh o'lcham bo'yicha fikr qilinglar, jonan qayning baglari. Senator Rex Scott mundaq ko'rsatdi. Men Jungo Kompartiyasining g'arazlariga ishonmayman. Ular oq ko'ngillik bilan ish qiladi desa, onunğa ishonmayman va undaq hisoblamayman. Senator Rex Scott Amerika ovoziga mundaq dedi. Kommunistlar jungosi oshkora bo'lmaydi ekan. Birinchi bosqichliq sodi kelishimini ijro qilmaydi ekan. Kishilik huquq daxli-taroz qilishni to'xtatmaydi ekan. Amerikaning texnikasi o'g'irlashni to'xtatmaydi ekan. Janubiy dengizda harbiylashtirib, Hong Kong xalqining huquqlarini tortib olib, Tayvanga tahdid solishni to'xtatmaydi ekan. Jungo abadi Amerikaning ishonchli sheriki bo'la olmaydi. Biz esimizni saqlashimiz kerakki, deb ko'rsatdi senator Rex Scott. Jungo Kompartiyasi jungosi azaldan o'zi imzo qo'ygan kelishimni ijro qilgan partiya emas. Plan ichidagi yaqinda yig'in chaqirilish paytlarida Amerika Jungoning Hong Kongda yo'lga qo'ymoqchi bo'lgan davlat bexatarligi qonunini cheklashga kuchaygan edi. Shunlashqa Amerika bu jihatda Beijingga besim ishletishi mumkin bu qatimqon ololo suhbatida. Yevropa Ittifoqining yuqori darajalik amaldori Joseph Borrell haftaning birinchi kuni davlat ishlar katibi Mike Pompeo bilan televizorda ko'rishdi. Borrell mundaq ko'rsatdi. Siz tasavvur qila olamsiz? Amerika bilan Jungo suhbatining eg'irlik nuqtasi nima? Tirnoq ichida Hong Kong. Ko'rish bo'lgandan keyin bir nafar muxbir Borrellga Yevropa Ittifoqining Shangang Hong Kong davlat bexatarligi qonuniga qandoq maydoni bor, nima maydon tutadi deb savol qo'yganda Borrell mundaq ko'rsatdi. Biz uchun aytganda eng muhimi Amerika bilan bir safda turish. Masalalarga o'rtaq ko'ngil bo'lish, o'rtaq maydonga izlanish, qimmat qarashlarimizni va manfaatimizni qo'g'dash. Tahlilchilar mundaq bildirdi. Honolulu yig'ini yoqimliq virus soda ikki davlat o'rtasidagi Hong Kong, Shangang ya'ni Tayvan, Janubiy Jungo dengizi qatorliq nurg'un masalalar va o'zsiz jiddiylashayotgan vaziyatni pastgo'yga tushirilishi notayin. Bu masalalar ikki davlat munosabatida necha 10 yildan beri eng o'sal bir saviya turib kelmoqda. Diqqat qildingizmi vatandosh? Shangang, Hong Kong, Tayvan masalasi, Janubiy dengiz masalasi. Balki muxbirlar erinib eg'izga olmaydigan Tibet va Xinjiang mustamlik Uyg'uriston masalasi. Bu masalalarning hammasi ikki davlat o'rtasida uzundan beri nəhayət osal bir səviyyədə turib kelgan məsələlər dedik. Gördünüzmü? O bugün ətinin içindeki məsələlər emasmı? Uzundan beri Amerika Qoşmuş Ştatları sözleşip geliyotgan məsələ. Penisiga chiqqan general Spaulding Amerika ovoziga mundaq dedi. Ular yani Jungolar o'zining iqtisodidan ansirayotdi. Ularning bank sistemasi osonlashishga boshladi. Sanat ve yasog'uchilar hozir Jungodan qochishga boshladi. Balki Jungoliklar mushu masala ko'zda tutyapti deydi. Penisiga chiqqan general Spaulding.